Barcha ingizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zisti kanalidan men Islom Sardor. Bugun do'stlar 12-mart. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi Shahidon mol bozorini narxlarini qo'yib chiqamiz. Xo'p, ko'rasizlar albatta. Xo'p, videolar oxirigacha ko'ring. Bu yerda hozir so'ralgan takliflar ot, qo'y, mol hammasini olishga harakat qildik. Albatta o'zingiz baho berasiz. Xo'p, jicha arzonroq tuyuldi, lekin mollarcha qimirlab qopti. O'tgan hafta, xo'p, anjoyga o'tganligim uchun bu hafta sal narx yurib qoldi. Lekin o'tgan hafta ancha dam bo'ldi deyishdi. Shu bir narxlar ko'rasizlar, oxirigacha ko'rsangiz aziz bilib olasiz. Otlardan hammasidan oldik. Xo'p, egarlar so'raganlar bor edi, ot egarlari, boshqa yana narsalari. Ularni ham olishga harakat qildik. Ko'rasizlar. Like bosishni unutmang va kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'ling va kommentariyada o'z izohingizni qoldiring. Qani unda biz boshladik. Birinchisiga bo'g'oz, 6 oylik bo'g'oz ekan mana. Narxi qancha bo'ldi? 6 million. 6 oylik bo'g'oz 6 million so'm mana birinchisiga. O'zi xil kelgan, qarang 6 oylik bo'g'oz 6 million so'm bo'lgan. Chiroyli mana mol qilib olaman deganlarga. Sifatli. Chotki vaji. Sochi men o'zimga ham yoqdi, ancha. To'qol. Yuvosh kerak ekan ancha. Yaxshi. Rahmat. Qani yoshlardan ko'rsatib boramiz sizlarga. Ikkalasi ham xunojin-a? Ikkalasi ham xunojin. Bittasi 1 million 600 ming so'm bo'pti. 1 million 650 ming so'm bo'pti. Birinmaga ikkalangan baqiraver. 1 million 600, 1 million 650 ming so'm. Aka bunday qilib turaysan? Chiroyli qilib ko'rsatver. Yaxshi. Bitta video kliplar joylayapsizmi? Ha? Yaxshi. Chiqazyapmiz aka. Ona bola so'raganlarga mana, bolachasi novvoz, onasi ikkinchi tug'isa bu bolasi. Bolasi ikkinchisiga. Necha litr suti bor? 5 litrga berishdi. 5 litr suti bor bolasi emgandan tashqari. Bir mahalga 5 litr. Bir mahalga? Unda 10 litr bo'lar ekanda. 5 litr bir mahalga deb berishdi egalar. Ha, bir mahalga 5 litr suti bor. Demak, bir kunga 10 litr suti bo'ladi. O'zi hali qochmagan bo'g'ozmasa? Noaniq mi yo? Qancha bo'ldi narxi? 7 million 100. 7 million 100 ming so'm mana. Bolasi ham katta ekanchagina. Yana bo'ladi bu yo. Mana onasi buni. Bolasi nima? Savolar. Qancha aytdingiz? Bermadingiz qancha? 800 ming olindi. Zo'r opsiz. Bunisichi? Bu bo'g'oz, bo'g'oz. Bu bo'g'oz. Qanchaga olindi? 900. 600. 600 ga olindi. Qo'ylar arzon ekan ancha bu yerda. Bitta arzon qo'y. Yosh qo'zichoqlardan mana, xo'p, hozir mashina olishibdi. Qo'chqormi hammasi? Bitta qo'chqor. Bitta qo'chqor, 3 ta savlar. 4 tasi 1 million 830 ming so'm. 1 million 830 ming so'mga mana 4 ta qo'chqor. Bitta qo'chqor, 3 ta savlar. Nish bundan bo'ldi. Talablarga binoan toylardan ko'rsatishda davom etamiz. 3 yarim million so'm kam boray chiqyapti ekan. 22 baho bo'ldi. 22.5 baho bo'ldi. Necha oylik bu? 9 oylik. 9 oylik mana yosh toy. 2 million 250 ming so'm baho bo'pti. Yoshlardan so'raganlarga otni ishqovozi ko'pda aka. Ha, 7 yoshli ayg'ir so'raganlar, xalq diqqatiga. Buni bilib olsang mumkin. 20 million kam bora etishyapti ekan. Hozir 8 million baho bo'pti. O'sha 7 yoshli ayg'irlarimizdan. Bular asa hozir tobida-da. Avjiga chiqqan paytda. Qo'qishsa bo'ladimi? Ha, 7 yoshlarda bemalol. To'g'ri yosharli mana 5 yosharga o'tay turgan ayg'irlarimizdan ko'rsatdi. Yani bular ayg'ir deyiladi. 4 yosh 5 yosharli, ha? Toy deyilmaydi. Mana bunimizda hozir 13 mingga baho etishyapti ekan. Qancha? 7.5 ga bermadim deyapsan? 8 ga. 8 million baho bo'pti. Berishmadi mashina.
toylardan. Ana. Bizim bom boş tuttu. Bu ha? Şivet, ha, şivet soraganlar ge. Bitta tutqan. Bitta tutqan. İkincisiga, hop, 8 oylikdan o'tgan bo'g'oz. 12 million kam bo'layapsiz, 8 million baho bo'ldi. Ona quyosh juda ham xalaqit qilyapti. Ayb ko'p bo'lmaysizlar, to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Ha, mana mashina. Katta, haqiqatan ham katta. $7,200,000 ayg'ir ot so'raganlarga sotilgan edi. 7 yoshli ekan. 7 yoshli ayg'ir mana oqidan so'raganlarda qatiga otlari qiziqadi deganlar. 15 million baho aytishyapti, 7,5 million baho berishmadi. Bo'randa ham. Nomi ham Bo'ranmi? Bo'ran. Bo'ran. O'zini ko'rsatishini ko'ringlar mana. Dikanglab turibdi, dikanglab. Shuni ko'rganim bilan tushunmayman-da. Mana yosh ayg'irotlardan so'raganlarga, toylardan 5 yoshar deysiz-a? 5 yosharli, ha. Ayg'ir, xo'p. Bunimizni hozir qancha narx aytdingiz o'zi? 68 bo'ldi baho. Keyda o'zi. Ha, bo'ldi. O'zi 8,5 million deyapsiz-a? 8 million. 8 million kami bor aytishyaptikan, 6 million 800 baho bo'libdi. Agar ot kerak bo'lsa, bundan to'ylardan bor ekan. Mabodo olmoqchi bo'lsangiz, uy qayda aka sizniki? Kosonda. Kosonda. Telefon nomeringizni aytavering. Bilmadim. 91lik. 91lik. 342-72-20. 342-72-20. Mana shu nomerga telefon qilib, mabodo mana kosonliklar bo'lsa, shu yaqin atrof sizga koson yaqin bo'ladigan bo'lsa, telefon qilishingiz mumkin. Mana shu nomerdan toylardan olib, ishonchli deyapti. Qirg'izdan o'tganlardan ham bormi tozalardan aka? Qirg'izdan o'tganlardan ham bormi tozalardan? Yo'qmi? O'zimni dehqonchilik toyim bor. Ha. Bo'ldi, telefon qilaverasizlar bemalol. Mana, hop, bo'g'ozlar so'raganlar diqqatiga. Aka, videoga olyapman. Shu ovola mayli. Mana ikkita bo'g'oz ekan. Ola parroda 8 oylikdan o'tgan, yaqinda tug'adi. Birinchisiga ikkalasi ham. Ну, holati vobshe chotki. Ko'rib turganingizda, bular vobshe chotki bo'lgan. Xo'p, 7,5dan kam bir aytishyapti-kan. Hozir buni narxini ikkalasini 13 million baho bo'lyapti-kan. O'zi 15 million aytilyapti-kan, 13 million baho bo'lyapti-kan, berishmadi. Qo'chqarlar sotilibdi, bu yerda hozir mana soliqchilar, yosh qo'zichoqlardan so'raganlarga, talablarga binoan mana 550 000 so'm kam bir aytishyapti-kan. Xo'p. 450, 500 shu atrofida sotilyapti. Yosh qo'zichoq, ha? Qo'yib olaman deganlarga. Iloji bo'lsa, inob olasiz, bundan ham yaxshiroq katta bo'ladi. Bularga nisbatan et esa yaxshi bo'ladi. Bular ena bola bormi? Yo'q. Siz faqat bolalarni o'zingiz bilyapsizmi? Qo'chqorlar qanaqasi? Yo, bular sovliq ekan. Qo'chqorlar sotilib ketibdi. Hala lavvasilardan ko'rsatib olishdan o'tamiz. Orqa oldi taksan. Haqiqiy lavvasi. Ko'chat. Ko'chat debizki har safar shu ko'chat lavvasilardan 4 million 100 baho bo'libdi. Olishdi. Bugun ancha mol qimillab qoldi narxi. Shaydonga anchadan bir chiqmaganimga. Nechta bo'ldi bu? Qarab bak. 4 million 100 baho. Aytilishi qancha bo'lyapti? Aytilishi 2,5. Baho 2 million so'm. Juzur. Hamma bol lovasi qorsin ekan-da. 18 ga bergan. Mana, 2 million mana shu baho bo'lib turgan bo'lsa, lovasi mana 2 million so'm. Bunisichi bular, nima bular? Xulo-xulo aja, qanchadan bular? 3 million.
Kaça? 1 milyon? 1 milyon 300 kem bir etli yaptı. Herkes kişi nasıl çıkış kim tabi? 1 milyon 200. Bu ne olsun ki? 1 milyon 200 daha böyle yaptı. Bu 1 milyon böyle yaptı. Buna acayip. Tuyba Kuşkırlar sonra geldiler. Gel bana Tuyba Kuşkırlar'dan kursatı buramız. Özümüzü Şahidan Bazarı'dan. Kaç oldu dediniz narkını? 19. 19? 1 milyon 900 bin son buldu. Kuşkırlar. Tuyba Kuşkırlar. Ona bola qo'ylardan xalq ko'rsatib borishda davom etyapmiz. Hozir bolachasi Qo'chqor mana kattagina bo'lib qolgan, onasiga yetib qolgan. 1 million 600 aytishyapti ona bolani hozir. Ha, 1 million 200 baho bo'ldi, berishmadi mana shu. Ko'rib turganingizda holat zo'r. Qanchagina semiz mana bu. Yo, yaxshi o'zi. Mana bolalar. Mana ona bolalardan taqdim etamiz sizlarga. Hozir bolalar Qo'chqor suvliq bola qizi oqichni 1 million 700. Hozir 1 million 600. Bunisini 1.5 million kam bo'lib chiqyapti. Endi sotadigan bo'lsak deyapti, 100 mingdan tushib beramiz deyapti. 100 mingdan tushib berishatka. Buni kelishtirib chiroyli qilib beramiz deyapti. Ona bolalar so'raganlarga. Qo'y so'raganlar diqqatiga. Xo'p, mana ular Edilbayev bilan chachishgan ekan. Xo'p, mana shuning bolasi bor ekan. Xo'p, Qo'chqorcha mana bolachasi. Bugun mana shu 3 dona hozir 4 millionga sotilibdi. To'ppa to'g'ri 4 million so'mga sotilibdi. 2ta qisir, 1ta yana bola. 4 million so'm, 4 dona qo'y. Bolachasi Qo'chqor 3ta so'g'li. Mana ona boladan ko'rsatib borishda davom etamiz. Hozir 7.5 bo'pti ikkinchi bolachasi, novoscha. Buni hozir 7.5 ga olishibdi. Ustini eshitirishdi. 6-7 litr. 6-7 litr suti bor ekan. Buni chaqirdik. Ana ovoz so'raganlar diqqatiga. Xo'p, mana ovozimizda 3.5 million olishibdi. Mana ashina ovozda 3.5 million olishibdi. Yosh ovoz hali. 1 yashar bo'lmagan bu? Yo, 1 yashar. 1 yashar bo'lmagan ashina ovoz. 3 million 500 ming so'm, 3.5 million. Mana bo'g'oz mollardan ko'rsatib borishda davom etamiz. Shoxlar yo'q, to'qol mol ekan. Ikkinchisiga bo'g'oz mana 8 oylik bo'g'oz ekan. 5 million 550 ming so'mga olishibdi. Baxtli ko'ringlar mana. Beshlarni terishi mana 5 million 550 ga. Ha, internetga chiqadi. Ha, bo'g'oz mol so'raganlarga mana shunaqa narxi. Ha, eshak so'raganlar bordi, shu eshak so'raganlarga 800 ming kam bor aytishyapti ekan. Buni erkakga 500 ming baho qilib berishmayapti. Bir dona eshak so'raganlar uchun mana sizlarga taqdim etib qo'yapmiz. Bunisi 600 ming so'm. Bunisi chi uni qoplamasi? Bu ham 600 ming so'm. Bu ham 600 ming. Bu nima tola bu? Poyta? Ha, poyta. Nervisi ham poygar, nervisi. Nega tola bu og'ir bo'lmasa? Teri qoplab olganmiz unga. Nimaga, brat? Oyoq qazashdi. Nasib nimaga yordamagan? Paysal menga yo'qmadi. Oyoq uchun zashdi. Shuning teri qoplab oldi. Demak, bu 600 ming so'mdan? Bu chi haligi belvoqlari? 100 ming so'm, 60 ming so'm. Bunisi qancha ekan bu, aka? 60 ming so'm. Mana ular? 60 ming so'mdan ekan. So'raganlar juda ko'p bo'ldi.
Qancha ekan bu? 80 ming. 80 ming so'm. Teri bu, teridan chiyam to'qilgan teri bo'ladi. To'qilgani bu o'rma deydi. O'rma. Tikma bu. Bu tikma bu o'rma emas, ha? O'rmasin teridan bo'ladi, tashqari. Bucha bu sapog. 500 ming so'm sapogi. Yazliq. Bu razmeri bo'ladimi buni? 43. 43. Bu che juganichi buni? Nuqta. Nuqtasi. 70 ming. 70 ming. Bunisi nima bunisi? Jazlik. Jazlik? Egarni tagi. Egarni tagiga. Tikib otmasdi. Bu qancha bu? 150 ming. 150 ming so'm. Bular bir para bo'ladi o'zi? Bir jub bo'ladi. Bir jub. Bunochi mana anaqasi? 9. Nimasi? Polik. Polik. Qancha bu? 150 ming so'm. Hamma aytilgan narxdan tushib berasiz, to'g'rimi? Hammasini. Hammasi aytilgan narxdan tushib beradilar.